Assalomu alaykum, qadrdonlar, omonmisizlar. Men bu joyni umuman tushunmadim. Bu magazinni oldin kirardik, shunchaki birinchisidan qaytardik. Buni podvali bor ekan. Ancha katta narsalari bor ekan, ancha jihozlari bor ekan. Tepasi yarim-yarim qilib chiqishgan ekan bular. Unaqa birinchi etaj qilmaganda, buni yarim etajdan keyin bu ashno qilib anchagina hatto mana liftlari ham kichkina. Juda ajoyib ishlashgan ekan buni. O pastga qarab ketaverar ekanda u tarafdan ko'rsangiz. Ajoyib, har tomonda ishlayapti. Buni million odam kiradi deb qilinganmi bilmayman. Juda ko'p anaqa kirish chiqish joylari boshqalari. Ammo bu yerda million odam ko'rmayapman. Ya'ni yuzlab bo'lishi mumkin, minglab yo'q. Ammo mana eskalatorlari minglab odamga mo'ljallangan-da ko'rinishidan 70%, 50% emas, 70% arzonlashibdi. Ya'ni 100 dollarligini 30 yevroga olasiz. 10 dollarligini 3 dollarga. Shu darajada katta arzonlashibdi. Bilmayman, ba'zi narsalarni hammasini emas. Ama yangi kiyayotgan narsalarni umuman arzonlashmagan narxda sotishyapti. Shunga hayron bo'lib, mana shu tepadan turib bitta video qilamikin deb video qilyapman-da. Mana bu yerda stolovoy ham uyushtirib qo'yishibdi, tashkillashtirishibdi. Tushib ovqatlanib, bu narsa zakaz qilib, yoqqan narsani yeyishingiz mumkin ekan. Ajoyib, kichkina eskalatorlari ham bu tomonda olish berishli davom etyapti. Ayollar bo'limi ekan, oshxonasi. Qiziq, ha? Mana bundan har bitta etajga bittadan qo'yishdi. Anaqalardan. To'xta. O'zbekcha gapiratman bularga. Mana bundan har bitta etajga bittadan qo'yishdi. Mana bu arabalarni ko'chaga olib chiqib sotadiganmi? Fox Ford ekan, Erland. Qaysidir nimani yangi kompaniya reklama qilish uchun qilinganmi? Tepasidagi ranglarini. Hop, yaxshi, yomon emas ko'rinish. Ammo biz o'ylagan minglab odamlar yo'q lekin. Hop. Shunda gaplar. Bu yerda gapirib turmasangiz, muzikasi kirib qolsa, o'chirib tashlashar ekanda. Shuning uchun to'xtamay gapirayapman. Ya'ni uncha ko'p gapirar ekan deysizlarmi? Ammo ko'p kular ekan desani ishonaman. Xafa bo'lmayman, lekin ko'p gapiradi desa xafa bo'laman, chunki men ko'p gapirmayman-da o'zi odatda. Ko'p kulaman. Bilasizlarmi, nimaga inson ko'p kuladi? Ko'p kulgan odamni o'ziga yarasha bir narsalari bo'ladi-da. Yaxshi qoling azizlar, mana tushdik podvaliga.